2023 yıl mahalle sanatını rivojlantirish va mahallalashtirish dasturini amalga oshirish bo'yicha ancha serqamrovli ishlar amalga oshirildi va ularning aksariyati mahalle sanatını rivojlantirish eksportga yo'naltirilgan va import o'rni bosuvchi mahsulotlar ishlab chiqarishni viloyatda yanada ham kengaytirishga qaratilgan. Mahallalashtirish dasturi doirasida 2023 yılda 103 ta loyiha bo'yicha 2.1 trilyon so'mlik mahsulot ishlab chiqarilib, prognoz ko'rsatkichlari 105% ga bajarildi. Va bu loyihalardan 71 tasi yangi loyihalar, 32 tasi kengaytirishga qaratilgan loyihalar bo'lib hisoblanadi. Biz mana shu loyihadagi mahsulotlarni ishlab chiqarishni kengaytirish ularni eksportga yo'naltirish bo'yicha yil mobaynida har bitta loyiha ishtirokchisi bilan joyiga chiqqan holda ularga har tomonlama ko'maklashish, mavjud muammolarni yechimini topish va ulardagi ishlab chiqarish quvvatlarini to'liq ishlab chiqarishga qaratilgan tavsiyalar berib va ularni muammolarni yechimi bo'yicha mutasaddi tashkilotlarga topshiriqlar berib, ularni ijrosini nazoratga olib kelganmiz. Natijada biz mana shu dastur parametrlarini to'liq bajardik. Viloyat bo'yicha dastur parametrlari to'liq bajarilgan bo'lsa-da, bir qator korxonalar tomonidan, aynan 8 ta korxona tomonidan dastur parametrlariga yetish imkoniyati bo'lmadi. Bularning bir qismida bozor infrastrukturasi, bozor talablari o'zgargandan kelib chiqib bajarilmagan bo'lsa, ikkinchi holda mana shu korxona ichida mahsulotlar ishlab chiqarish bozor talablaridan kelib chiqib diversifikatsiya qilish natijasida parametrlarga yetishilmadi. Bundan tashqari 2022 yilda dasturda bo'lgan Muronqul Construction korxonasi tomonidan Samarqand xalqaro turistik markaziga hamda xalqaro aeroportga bo'lgan katta buyurtmaning evaziga 2022 yilda prognoz amaliyotda ishlab chiqarish ko'pligi bilan 23 yilda o'sha darajaga yetish imkoniyati bo'lmadi. Lekin shunga qaramasdan biz mana bu 8 ta korxona bilan manzilli ishlab, ularni 2024 yilda dastur parametrlariga yetishish va ishlab chiqarishni kengaytirish ustida, ularda yangi mahsulotlar ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish ustida ishlarni olib bormoqdamiz. 2023 yılda biz mana shu mahalliy sanoat korxonalariga har tomonlama ko'maklashish doirasida respublikamiz hududlarida bo'lgan barcha sanoat tarmoqlari ko'rgazmalarida ishtiroklarni tashkil qilganmiz. Dekabr oyida respublika ko'rgazmasiga ishtiroklarni tashkil qilganmiz. Shu bilan birgalikda 2023 yilning 30-31 may kunlari Jomboy tumanidagi Sof Expo Samarqand ko'rgazmasida da ishlab chiqarilgan mahsulotlarni hududiy tarmoqlarga ko'rgazmasini hamda sanoatchilar forumini tashkil qildik. Birinchi marta tashkil qilingan sanoatchilar forumida biz sanoatni undagi ijobiy namunalarni kengaytirish va targ'ib qilish bo'yicha 7 ta nominatsiya bo'yicha taqdirlashlarni tashkil qildik. U yerda eng namunali eksportyor, eng namunali brend, eng yirik sanoat ishlab chiqaruvchisi, mahsulotlar ishlab chiqaruvchisi, eng ilg'or mahallalashtirish dasturi korxonalari kabi nominatsiyalarda korxonalarimizni taqdirlab, ularni keyingi ishlarida yana ham yangi yutuqlarga erishishlariga rag'batlantirdik. Shu bilan birga bizning asosiy yo'nalishlarimizdan yana bittasi importni optimallashtirish. 2023 yilda viloyat tashkilotlari tomonidan 2.2 milliard dollarlik import qilinib, bu 2022 yilga nisbatan 28% ga o'sish amalga oshirildi. Bu o'sish bir tomondan obyektiv sabablar bo'ladigan bo'lsa, yana katta investitsiya qilingan Samarqand Air korxonasi tomonidan xarid qilingan 87 million dollarlik samolyotlar hamda Qataqo'rg'on tumanida 310 million AQSh dollarlik yiliga 3 million tonna sement ishlab chiqarilgan Hengyuan sement Xitoy xorijiy kompaniyasi tomonidan 142 million dollarlik qurilmalar import qilinganligi hisobda o'sish ta'minlangan bo'lsa, boshqa o'sishlarda biz kuzatdikki,
investisyon dasturlarını kengaytirish, yangi ishlab chiqarish quvvatlarini ishga tushirish. Mana Azimetal Prof tomonidan 2023-yilda oldingi yilga nisbatan 11 million AQSh dollariga ko'p import qilingan bu metal mahsulotlarining xomashyosi uning evaziga bizda mahallalashtirilgan mahsulotlar ishlab chiqarish import o'rnini va eksportga yo'naltirilgan mahsulotlar ishlab chiqarish kengaytirildi. Shu bilan birga bizda import masalasida muammolarimiz ko'p. Ayniqsa bizda ishlab chiqarish imkoni bo'lgan, lekin hozirgacha ishlab chiqarmayotgan mahsulotlar importi bizning diqqat markazimizda bo'lib, ularni kamaytirish ustida biz ish olib bormoqdamiz. Eng asosiy yo'nalishlarimizdan bittasi bu farmatsevtika mahsulotlari ishlab chiqarish. Farmatsevtika mahsulotlarining asosiy importyorlari respublika bo'yicha Samarqandlik tadbirkorlar bo'lib hisoblanib, ular 2023-yilda oldingi yilga nisbatan 12 million dollarga importning o'sishini ta'minlashgan. Shu bilan birga bizda bor yo'g'i 8 ta farmatsevtika korxonasi bo'lib, ularning ishlab chiqarilgan mahsulotlari juda ham salmog'i farmatsevtika ichki bozorimizda juda kam. Shuning uchun biz bu farmatsevtika mahsulotlarini, ayniqsa dori vositalarini import qiluvchi korxonalar bilan maqsadli ishlab, ular yordamida import o'rnini bosuvchi va eksportga yo'naltirilgan dori vositalarini ishlab chiqarishni yo'lga qo'yishimiz kerak. Bu 24-yilga belgilangan vazifalarimizdan bittasi bo'lib hisoblanadi. Shu bilan birga oziq-ovqat mahsulotlarining importi salmog'i juda katta. Hozirgacha 53 million dollarga 2023-yilda import qilingan, lekin bizda ularni mahallalashtirish imkoniyati juda katta. Shu bo'yicha biz 25 ta turdagi ko'p iste'mol qilinadigan oziq-ovqat mahsulotlarini ro'yxatlarini qilib, ular bo'yicha loyiha takliflarini tadbirkorlarga yetkazganmiz. Bu ishni yil mobaynida davom ettiramiz. Shu bilan birga biz tadbirkorlarga o'zlarining mahsulotlarini realizatsiya qilishni ko'paytirish uchun Samarqandda ishlab chiqarilgan mahsulotlar katalogini chop etdik. Bu birinchi marta respublikada tashkil qilingan. Bu katalogga viloyatda ishlab chiqarilgan 4000 dan ortiq 414 ta korxonaning mahsulotlari joylashtirilgan. Ularni mahsulotlar haqida, ularning hajmlari, iste'mol qiladigan xomashyolar va sotuv bo'limlarining ma'lumotlari qo'yilgan bo'lib, bu korxonalarimiz o'rtasida sanoat kooperatsiyasini rivojlantirish, o'zaro mahsulotlar almashish va ichki savdoni rivojlantirishga katta xizmat qiladi. Bu tashabbus davlat rahbarimiz tomonidan ma'qullanib, boshqa viloyatlarda ham uni tatbiq qilish tavsiyasi berildi. Biz ularning nusxalarini barcha viloyatlarga yetkazdik. Shu bilan birga hozirgi kunda ko'pchilik tadbirkorlarga buning yetkazish yo'llarini qilyapmiz hamda uning elektron versiyasi ustida ish olib borilyapti. Mahallalashtirilgan mahsulotlar ishlab chiqarishni ko'paytirish bo'yicha biz hozir xorijiy investorlar bilan faol ish olib boryapmiz. 2023-yilda Xitoy Xalq Respublikasining Shensi va Fujian provinsiyalarida tadbirkorlar bilan uchrashib, o'zimizning tadbirkorlarni ham safarlarni tashkil qilib, u yerda ko'plab eksportga yo'naltirilgan import o'rni bosuvchi mahsulotlarni xitoylik investorlar bilan Samarqand viloyatida, ayniqsa menga berkitilgan Qo'shrobot va Payariq tumanlarida amalga oshirish ustida ishlar olib borildi. Bir qator yo'nalishlar bo'yicha kelishuvlarga erishildi va ularning hozir ijrosi nazoratga olingan. O'ylaymizki, 24-yilda bu loyihalarning aksariyati ish boshlaydi, ularning bir qismi o'z faoliyatini yakunlaydi. Shu bilan birga 2024-yilda biz mana shu mahallalashtirish dasturlarini, parametrlarini ko'paytirib 20%ga o'sishni ta'minlab, 2,5 trillion so'mlik mahallalashtirilgan mahsulotlar 120 turdagi loyiha bo'yicha ish olib borish ustida ish olib boryapmiz va tadbirkorlarga ko'mak sifatida biz ko'rgazmalar markazida yangi ko'rgazmalarni tashkil qilishni rejalashtirganmiz. Mana shu joriy yilning 20-22 fevral kunlarida qishloq xo'jalik mahsulotlari, texnikalar va texnologiyalar ko'rgazmasi, may oyida hududlararo sanoat yarmarkasi va noyabr oyida qurilish materiallari, texnikalar va texnologiyalar ko'rgazmalari tashkil qilish va unda ko'proq tadbirkorlarni jalb qilish, mahallalashtirilgan mahsulotlarni kengaytirish ustida amaliy ishlar olib bormoqdamiz.
bo'lmaydi.